بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugün Instagram yani accountumuzda ilk canlı mülakatını kılıçlıkını rica kıldık. Test varyantı inşallah. Şu bilen birge soru cevaplar meselesini hem rica kılıyapız, maksat kılıyapız. Kısa soru cevaplar mavzusu da inşallah sohbetimizi devam ettiremiz. Hop Instagram'ga azo bulup inşallah yakın dostlarga ulaşılsa, sohbetimiz kengro tarqalsa inşallah maksadımız hasıl bo'ladi. Assalomu alaykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hazır, mən şu YouTube tarmağıda bitti mesele dolzarabra buldu. Biz hani şu blogger hamkasblarımız bile. Bir insanla şu uyda cin yürgenmiş. Harfler yazı uxatla kaldırıp getirdikten egen. Yani bazı şuna kadar vakiyeli, işte cin bilen bağlı vakiyeli sadır boptu. Ondan taşıqa yani bir neyse şuna kadar müracaatla boptu. Kimdir cinini korganakken, kimdir uyda yaşırken, kimdir atını yaşırken, düşünge okşagen, vesvese okşagen gepleri kopayıp gitti. O şenge cinle hakkıda az yine sohbet kısayız mesela cinle o zaman barlığı hakkıda o şey delil kiyen nime kısa şunge okşagen cinle bilen bağlı vaziyetle saklanmış için nime kadar şikiri şöyle hakkıda bir aydırlaştırıp. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Cin taifesi doğrusu da Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerde bir kança rivayetler, deliller, matiller kigen. Cin sözü Arap dili de cenne sözüden alingen. Cenin deyiladi, yani perdelengen degen lugatta. Bizni közümüzden perdelengeni uçun, sizi bizlerge insan közüge korunmagelligi uçun namı cin deyip atargen. Araplarda hamileniyem cenin deydi, cenin. Nima degani bu? Ona qornida bizni ko'zimizga ko'rinmay, parda ortida yotganligi uchun janin deyiladi. Demak, jin toifasining borligi mutawotir, aniq, ya'ni ishonchli xabar. Buni inkor qilgan odam dindan chiqadi. Lekin jin toifasi insondan ko'ra mukarram yaratilmagan. Inson kabi mukarram, go'zal suratda yaratilmagan. Biroz beo'xshov, biroz o'sha ya'ni xunukroq shaklda yaratilganligi rivoyatlarda bor va ularning toifalari turli xil toifalarga bo'linadi. Asli shayton o'sha jin toifasidan. Alloh taolo Qur'oni Karimda kana minal jinni fafasaqa an amri robbih degan jinlar toifasining eng kattasi shayton haqida. Jinlardan edi va u robbiga isyon qildi, fosiqlik qildi, robbisining aytganini qilmadi degan. Endi bugun ayniqsa jin toifasi, jinlar masalasi to'g'risidagi mavzu ko'tarilar ekan, juda ko'p o'rinlarda haddan oshish ko'zga tashlanadi. Jin toifasining gap so'zlarini ko'proq maydonda tarqatayotgan odamlar jinkashlik bilan shug'ullanishlik maqsadida shunga o'xshagan masalalarni ko'proq aylantirishga harakat qilishadi. Ba'zilar bo'lsa o'sha jinkashlarning bu xiydalariga aldanib ular aytayotgan masalalarda hamma mavzuni jinga bog'lashga harakat qilishaveradi. Shariat nuqtai nazaridan musulmon odam jinlar toifasidan qo'rqmasligi kerak. Chunki ular insonlardan qo'rqadi. Makka mushriklarining e'tiqodlari o'sha har bir mahallani, har bir uyni o'zini jini bo'ladi. O'sha jin bu uylarni saqlab turadi degan botil e'tiqodlari bo'lardi. Alloh subhanahu va taolo bu botil e'tiqodlarni yo'qqa chiqarish uchun payg'ambar alayhi salatu vasallamga alohida ta'limotlar bergan. Jinlarni ichida musulmonlari ham, kofirlari ham bor. Musulmonlari, ya'ni bular musulmonlarga zarar bermaydi. Ularga ya'ni xalaqit qiladigan joylariga kelmaydi. Lekin jinlar toifasida zarar berishlik uchun fosiq bo'lgan, kufr keltirganlari ham bor. Lekin ularning zararlari muboshoratan bo'lmaydi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri kelib zarar berish xususiyatiga ega emas. Jinlarda unaqa qobiliyat yo'q. Va jinlarning yaratilishligi olovning ya'ni uchqunidan yaratilgan. Xuliqatul jin min marjin minnar hadis sharif bor. Jinlar olovning alangasidan yaratilgan. Ular asl emas ya'ni. Va o'sha bir insonning jinni ko'rdim,
jin bilan gaplashdim, falonchiga jin kiribdi, uni chiqardim degan gaplarni atrofida aylanishligi uning muruvvatiga putur yetkazadi. Ya'ni obro'sini ketkazadi. Shariat nuqtai nazaridan, xosatan Imom Shofiy aytadilarki, men jinni ko'rdim, jin bilan gaplashdim degan odamni guvohligi qabul emas. Guvohligi o'tmaydi deganlar. Shuning uchun bunaqa masalalarni iloji boricha ko'tarmaslik kerak, odamlar ichida yoymaslik kerak, tarqatmaslik kerak. Ba'zi jinlarni o'sha uylarda maskan qilib olishligiga o'xshagan hodisalar bor. Lekin uni o'sha xavotir qilmasdan darrov o'sha xonadonda Qur'on tilovat qilinsa, azon aytilsa, namozlar o'qilsa, tilovatlar, zikrlar qilinsa, jin u joyni tark qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ilon, masalan, bir xonadonda ilon ko'rgan odamga aytganlarki, unga 3 marta ket, bu joyni tashlab ketgin, bu joy bizniki deb aytiladi. O'shanda ketsa jinlardan bo'ladi, ketmasa uni o'ldirsa bo'ladi deganlar. Odamga zarar berishi mumkin bo'lgan ilon haqida hadis kelgan. Mana shu voqealar, hodisalar, hadislarni hammasini yig'ib o'rgansak, bizga ma'lum bo'ladiki, jin toifasi bilan ko'p shug'ullangan odamning o'zida ham jinnilik yuzaga keladi. Ya'ni jinni deymiz biz. Jinni degani jin tekkanga o'xshagan ma'nosi bor shuni. Jin mavzusi bilan ko'p shug'ullanavermaslik kerak. Chunki odamlarda ruhiy bo'shliq bor. Qayerdan qanday najot istashni bilmay turganda unga jin haqida gapirsangiz, darrov fikri unga taslim bo'ladi. Va ko'ziga hamma narsa jin bo'lib ko'rinadi. Har narsaga jinni bahona qiladigan bo'lib qoladi. Bu noto'g'ri. Bir odamning ichiga jin kirib olib, uni boshqaradi deish shariat qonunlarini yo'qqa chiqarish bilan teng. Nimaga? Bir odamga aytilsa-ki, agar tasdiqlansa-ki, bir odamga jin kirib olib, uni boshqaradi deyilsa, unda jinoyatlarga jazo berish strukturasi yo'qolib qoladi. Aytishi mumkin-da, men jinoyat qildim, ha, o'g'irlik qildingmi? Ha, qildim. Unda javob berdisa, yo'q, uni men qilmadim, ichimdagi jin qildi deydi. Siz avval tasdiqlab qo'ygansiz, buni ichiga jin kirib, buni boshqaradi deb qo'ygansiz. Endi qanaqa qilib jazo beramiz unga? Jinni hech kim ko'rmaydi. Nodir vaziyatlarda ko'rinishi mumkin, hamma ko'ravermaydi uni. Demak, bunaqa masalalar biroz taftish qilinishi kerak va hammaning ichiga olib chiqib, ya'ni buni trend masala qilib ko'tarmaslik kerak. Ayniqsa YouTube blogger birodarlarimiz bunaqa masalalarda jinlar ko'rdik, jinlar undoq bo'pti degan mavzularni ommalashtirmaslik kerak. Chunki xalqni ichida shundoq ham fikriy ojizlik, ya'ni din masalasida shariat nuqtai nazaridan to'la to'kis ma'lumotga ega bo'lmaslik odamlarni turli vasvaslariga uchrashiga sabab bo'ladi. Shuning uchun bunaqa masalalarda shariatni o'zini ya'ni tavsiya takliflariga amal qilish kerak. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni folbinlik, jinlar to'g'risida alohida kitoblari bor. O'sha kitobda batafsil to'xtalganlar. Ularning toifalari qanday bo'ladi? Ular haqida muolajalar qanday bo'ladi? Va buni chiroyli yo'llarini ko'rsatganlar. O'shani o'qishni tavsiya beramiz. AB Ummu Salama degan profillar. Safardagi inson bir o'zi bo'lsa, har bir farz namozdan oldin har bir namozga azon aytishi kerakmi yoki boshqachami? Safardagi odam namoz vaqtlariga albatta azon aytishligi sunnat hisoblanadi. Sunnat, ya'ni aytsa afzal bo'ladi. Aytmasa namozi namoz bo'lmay qolmaydi. Namozi namoz bo'ladi, sunnat tark qilgan bo'ladi. Lekin masjid yaqin joylar azon eshitilishi mumkin bo'lgan o'rinlarda azon eshitilgan ehtimoli bo'lsa, o'sha aytilgan azonga kifoyalanib, o'zi takbir bilan namozini o'qisa ham bo'laveradi. Islomjon M22 degan profil domla. Harom pul bilan halol tijorat qilsa, o'sha ishdan topilgan pul harom hisoblanaveradimi? Harom pul bilan halol tijorat qilish joiz emas. Ya'ni harom pul deganda harom pulning turlari bor. Birovning haqqi g'asb qilingan, o'g'irlangan, tortib olingan pul bo'lsa, u bilan qilingan tijorat, halol tijoratni topgan foydasi ham pulli egasiniki bo'ladi. Oborib pulli egasiga berish kerak bo'ladi. Chunki birovning puli bilan tijorat qilyapti u. Harom pulga, masalan, narkotik moddalar sotib,
mast qiluvchi ichimliklar sotib yoki protsent sutxo'rlik orqasidan topilgan pullar bilan qilingan bo'lishi mumkin. Buni endi tijorati joiz emas. U pullarni, o'sha haromdan topilgan pullarni ushlab turgan odam cho'g'ini ushlab turgandek gap. Uni tezda tashlab yuborish kerak. Ya'ni men istiora ma'nosida aytayapman, kinoya ma'nosida. Ya'ni kambag'al beva bechoralarga tarqatib yuborish kerak uni. Darrov keyin haloldan pul topib, halol rizqni harakatda bo'lish kerak. Agar haromdan topilgan mablag'ga halol tijorat qilsa bo'ladi degan fatvoni kimda kim bersa, bu fatvo fatvoga o'tmaydi. Va bu xatarli gap, buni orqasidan odamlar haromdan topib, halol tijorat qilib yub olaman degan bahona bilan haromga yo'l ochilib ketadi. Bu joiz emas. Ulamolar turli ehtimollar bilan bitta yo'lga joiz deyishgan. Masalan, bir odam o'ta qattiq qarzdor bo'lib qoldi, qo'lida harom puli bor. Aroqdan topgan yoki boshqa narsadan topgan, o'sha harom topgan pulini qarziga berib yuborsa bo'ladi. Deydi ulamolar, u ham o'sha kambag'allikdan boshqa pul topa olmay qolsa. Lekin odamlardan qarz olib, keyin haromdan pul topib, qarzimni uzaman degan qasd qilsa, bu mutlaqo joiz emas. Vaziyat shunaqa, bir odam aroq sotib dunyoda uning haromligini bilmasdan yashayapti-da, birdan shariatni o'rgandi, dinni tushundi, topgan pulining harom ekanligini bildi. Nima qiladi? Qarzi bo'lsa berib yuboraversin. Lekin o'zining ehtiyojiga ishlatmasin. Ehtiyojiga ishlatmasin, uni kambag'al beva bechoralarga savob umid qilmasdan berib yuboradi. Chunki savob bo'lmaydi. Harom topilgan puldan ihson qilib bo'lmaydi. Uni xuddi undan qutulish kerak. Qo'lidagi cho'g'dan qutulish kerak bo'lgan singari qutulish kerak bo'ladi. Rahmatjon bizga gapiribdi. Assalomu alaykum ustoz. Bir og'ayni aytadiki, namozdan so'ng qo'l berib ko'rishish bid'at deb yozib qo'yibdi. Menimcha bid'at demoqchi bo'lganlar. Bid'at deydi og'aylar. Xo'p, namozdan keyin qo'l berib ko'rishishlikni ikki xil surati bor. Bittasi namozni o'zida salom bergandan keyin o'tirgan joyida yonidagi odam bilan ikki tomondagi bilan so'rashish. Bu bid'at bu. Bunday shar'iy nuqtai nazarda dalil va ulamolar o'rtasida bunga ijozat bergan hech kim yo'q. Lekin ikkinchi bir holat ko'rinishi bor. Namozni o'qib bo'lgandan keyin tashqariga chiqib, namozni hovlisida o'zaro so'rashish. Bu to'g'risida ixtilof bor. Ba'zilar bid'at deydi, sunnatda yo'q. Sahobalar bu ishni qilmagan, tobiiylar bu ishni qilmagan. Lekin salom haqida rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning ta'limini olgan sahobalar yonma-yon ketib turishgan bo'lsa, bir daraxt o'rtada qop ketadigan bo'lsa, daraxtning atrofidan o'tib ketishsa bir-birlariga salom berishardi. Ya'ni o'zi birga kelishyapti, lekin bir-birlariga o'tib orada bir uzilish bo'lganligi uchun salom berishardi. Xuddi shuni dalil qilib Imom Navaviy, Shofiiylarning muhaddislaridan Imom Muslimning sahihlarini sharhlagan zot aytadilarki, "Men bir zararli deb ish deb bilmayman. Masjiddan tashqarisiga chiqib qo'l berib so'rashlikni zarari yo'q" deganlar. Durbek Shokirov: "Domla, men firmada ishlayman. Odamlardan umuman pul so'ramayman, lekin odamlar o'zlari tashab ketadi. Bu halolmi yoki harommi?" Endi firmada ishlayotganingiz oylik olayotgan bo'lsangiz va o'sha firmaning egasi sizga oylik berayotgan bo'lsa, siz qilib bergan ish evaziga o'sha firmaning egasini qo'lida ishlarkansiz, sizga kimdir pul o'sha ish evaziga berib ketsa, firmaning egasiga berasiz u pulni. U aytsa-ki, "Roziman, odamlar sizga berib bersa, olavering sizga" desa, unda olsangiz bo'ladi. Lekin oylikka ishlayotgan odam oyligidan tashqari firmaning egasi yoki boshliqning xabarisiz o'zi alohida, ya'ni levi yo'l bilan pul topishligi joiz emas. Assalomu alaykum ustoz. At-Taqvo degan kanalda juda ko'p tanqidli fikrlarni ko'ryapmiz. Lekin ko'p tanishlarim shu kanalga a'zo. Shu haqda ma'lumot bersangiz. Nima shu kanal haqida? At-Taqvo yoki Al-Fath degan shunaqa kanallar bor. Bular trollar. Troll bo'lganda ham Abdulloh Zufarni malaylari, shotirlari, ular Allohning shariatini e'tiborga olmaydigan, haromdan parhez qilmaydigan, montaj qilib musulmonning obro'siga tajovuz qilishlikni savob deb o'ylaydigan darajada saviyasiz odamlar. Biz bu haqida Facebook ijtimoiy tarmog'ida ko'p ogohlantirdik. Bir musulmonning gapini montaj qilib,
u aytmagan gapni aytdi deb uning obro'siga tajovuz qilish xuddi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Imom Hokimning mustadroklarida rivoyat qilingan hadislariga ko'ra o'z onasi bilan zino qilgan gunohidan og'ir turadi. Payg'ambar alayhi salom bu hadisni aytganlar, ta'kidlaganlar. Sahih rivoyat bu. Bir musulmonni aytmagan gapini aytdi deyish va bugungi kunni, ya'ni holatida gaplarini montaj qilib. Masalan, men bir joyda mendan bir odam sutxo'rlik haqida savol so'radi. O'sha sutxo'rlik ya'ni joriy bo'lgan joyda ishlasam bo'ladimi dedi. Men aytdimki, sutxo'rlik harom. Bul ittifoq Qur'onda oyat bor, hadisda matn bor, ummat ijmo qilgan, sutxo'rlik harom dedim va to mana shu sutxo'rlik ishida ishlab turgan odamning boshqa sharoit, ya'ni uning oilasi bor, boqib turgan odati bor. O'sha odatiga boshqa sharoit topilguncha unga tabaan joiz bo'ladi. Ya'ni asolatan harom bo'lgan narsa tabaan joiz bo'ladi degan qoida bor. Shuni gapirsak, shu taqvo degan profilga o'xshagan, birovning haqqidan qo'rqmaydigan, o'z onasi bilan zino qilishlik gunohidan og'ir bo'lgan ishni ham jirkanmay qiladigan toifalar shu gapimni montaj qilib meni sutxo'rlikni halol dedi tarqatib yurishibdi. Bular Alloh subhanahu va taolodan qo'rqadigan toifa emas, jaholat ichida murakkab jaholatga tushgan profillar. Unga a'zo bo'lganlar, ularga qo'shilib yurganlar ham o'zlarini yig'ishtirib olishlari kerak. Chunki to'g'ri toifa emas, shariatni o'yin qilgan toifa. Halolni harom qilib, haromni halol qilib olgan toifa. Birovning haqqidan qo'rqmaydigan toifa va kimligi noma'lum bo'lgan toifa. Ibn Sirin rahimahulloh aytganlarki, "As-sanadu minad-din", sanad dindandir. Ya'ni aytayotgan gapini qabul qilishimiz uchun aytgan odamning kimligiga qarash ehtiyojimiz bor. Muhtojmiz bugun. Qadimda kim nima desa olavergan davrlar bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlari, undan keyingi tabi'iylar davrlari, bu davrlarda shunaqa davrlar bo'lgan. Lekin Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ni qatl qilishganlaridan keyin endi aytayotgan odamning kimligiga qaraymiz deydi ahli sunnaning ulamolari. Ibn Sirin juda katta zot bu. Abdulloh ibn Muborak ham bu gapni gapirganlar. Endi aytayotgan odam, dindan gapirayotgan odamning kimligini ko'rishingiz kerak. Noma'lum qayerdaligi aniq bo'lmagan odamlarning gaplari dindan olinmaydi. Misol, at-taqvo kim? Hech kim bilmaydi. Abdulloh Zufar qayerda? Aksar odam bilmaydi. Qayerdaligini bilmaganingizdan keyin u dushmanning qo'lida asir turibdimi? Aytayotgan gaplari majburiy mukroh holda gapiryaptimi? U dinini xiyonat qilib sotayotgan, sotmayotganligiga aniq kafolat bormi, yo'qmi? Buni bilmaganingizdan keyin uni gapini olmaydi. Din haqida gapiradigan va din haqida ma'ruzasi suhbatini eshitish uchun shaxs aniq bo'lish kerak. Kimligi ma'lum bo'lish kerak va u haqida ulamolar tazkiya berish kerak. Sal biroz tafsilotga kirishyapmiz, lekin Instagramda ham aynan shu. Bular xudodan qo'rqadigan toifa masligi. Bir necha bor ogohlantirsak ham qilayotgan ishi o'z onasi bilan zino qilish gunohidan ham og'ir ekanligini sahih rivoyatlar bilan keltirib, hadislarni keltirib bersak ham ustimizdan kulishyapti. Sallar hadis ko'tarib yuribsan-da, biz undan ham og'ir gunohni qila olamiz mana deb istidrosh qilishyapti. Davom etsin. Biz ham davom etamiz. Haq yo'limizni inshaalloh robbil alamin himoyasida oqibatda ko'ramiz. Kim qayoqqa boradi? Tohirjon Odilov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farg'ona viloyatida Shukroh domlani nega bo'shatishganligi haqida siz nima deysiz? Domla yomon ma'ruza qilmas edilar-ku. Ko'pchilik qaytishlarini xohlaydi. Abdulloh domladay. Men aniq nima sababdan ishdan ketganlarini bilmayman, lekin u kishi bizni oliy ma'hadimizda hozirgi kunda ta'lim olyaptilar. Ya'ni ular sirtqi bo'limda Toshkent Islom institutida talabalar, o'sha talabalik yuzasi ham bo'lishi mumkin, lekin aniq men surishtirib hali o'rganganim ham yo'q, surishtirib bilolganim ham yo'q, ya'ni surishtirmadim.
inshaalloh shu darslarga balki kirib qolsam kerak ularga ham. Agar kirib qolsam bir so'rab ko'raman. Alloh nasib qilsa, keyin buni bayonotini ham aytarman. Alhamdulillah 1007 degan profillar Madinadagi universitet haqida ma'lumot bersangiz. Madinadagi universitet yoki boshqa joylardagi barcha o'qishlari islom dini ta'limoti, boshqa dunyoviy ilm ta'limotlari hamma joyda musulmon odam yoki o'zbek fuqarosi o'qishlik haqqi bor. Bu haqida hech kim tortishmaydi, huquqimiz bu. Lekin Madina Munavvaradagi o'qish o'ziga xos, insonni o'ziga ham bog'liq. U joyga borgan odam mazhablarni hurmat qiladigan, aqidasi sog'lom bo'lgan, ilmga samimiy yondashadigan zotlarning maslahatlari bilan ta'lim olsa bo'ladi. Lekin u joyga ko'r-ko'rona borib, ta'lim masalasida bizning yurtlarda e'tiborga olingan aqida, fiqh masalalariga behurmat bo'ladigan odamlarni qo'liga tushsa, ular bunday yigitlarimizdan o'zimizga qarshi ichki dushman tayyorlab qo'yishyapti. Faqat ixtilofli masalalarni ko'taraveradi ular kelib olib. Hozir aksariyati shu. Tashqarida o'tirib olgan, bittasi Turkiyada, bittasi boshqa joyda. Shar'iy nuqtai nazardan bizni O'zbekistonda nima ixtilofli masala bo'lsa ko'tarib yotishibdi. Biz ularga javob bersak, bizdan xafa bo'lishyapti. Yo, xafa bo'lishmasin, javob beramiz. Lekin Madina Munavvaradagi o'qishga borgan odam Sayfulloh Nosir degan mashhur ahli ilm kishi bor, Alloh muhofaza qilsin. Shunga o'xshagan zotlarni maslahatini olib, ular bilan o'sha joyni issiq sovug'ini o'rganib, ta'limni olsa bo'ladi albatta. Dilla Fru Zeybo degan profildan bankka pul qo'yib, yillik foiz olish ham haromga kiradimi? Albatta, mutlaqo harom u, chunki bankka qo'yilgan pul, pulni ustiga pul olishlik ribo. Musulmon shaxsiyatning musulmon iymoniga ko'ra, Qur'oni Karimda, hadis sharif va ummatning ijmosiga ko'ra bu ish harom hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba dedilar. Kimda kim, ya'ni har qanday qarz, qarzga qo'p qo'yib ustidan foyda olsa, u ribo bo'ladi dedilar. Jalol 0501 degan profildan assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom rahmatullah. Najosat tekkan kiyimni, najosat tekkan joyini o'zini yuvib tashlasa bo'ladimi yoki kiyimni hammasini yuvish kerakmi? Yo'q, albatta o'sha najosat tekkan joyini o'zini yuvib, 3 marta suvni yaxshilab siqib tashlansa, 3 marta ho'l qilib, ya'ni siqib tashlansa, pok bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Madrasaga o'qishga necha yoshgacha o'qishga kirish mumkin? Madrasa deganda, ya'ni o'rta maxsus madrasalarimizga maktabni bitirib kirilsa kerak, hozir 9-sinf sinfmi, o'sha kollej yoshida. Hozir 11-sinf sinfgachami? 11 dan keyin kiriladi. Jamshid BV degan profil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Keyingi savol javoblarni, ya'ni primo efirlarni qachonligini bildirib qo'yinglar. Inshaalloh, biz o'zimiz bilmayapmiz, shunga bildira olmayapmiz. Hozirgi kunda blogerlar obunachisini ko'paytirish uchun o'yin qilishib sovg'a tikishmoqda. Sharti ularni reklama qilish kerak. Shu o'yinda qatnashish mumkinmi? Tikilgan sovg'a halol bo'ladimi? Albatta, bu ya'ni SMM shtatlari, ya'ni PR menejerlari tomonidan taqdim qilinadigan narsalar. Bu narsalarda qimor bo'lmasa, harom xarish narsalar, aldov, ya'ni aldov orqali birovni mulkini o'zlashtirishga o'xshagan narsalar bo'lmasa, albatta joiz bo'ladi. Bu bugungi kunning ehtiyojlaridan, ya'ni bir o'zining profilini reklama qilishlik uchun, ya'ni PR qilishlik uchun, odamlarga ko'proq tanitish uchun bu ishlar qilinadi. Sovg'ani o'sha blokni egasi o'zi tikadi yoki birorta homiyni jalb qiladi va bunda o'sha ko'proq tarqalishligi, odamlar e'tibori qilishligi va kelajakda odam ko'paygandan keyin o'zining sahifasida balki reklama orqali yoki ba'zi narsalarni shar'iy ma'noda halol bo'lgan ishlarni qilish ehtimoli bor. Bu mutlaqo joiz. Bu o'yinlarda qatnashib, ya'ni homiy tomonidan tikilgan sovg'a yoki blogerning o'zi tomonidan tikilgan sovg'alarni yutib olishlikda muammo yo'q. Halol bo'laveradi. Yani lekin odam hech narsa tikmaydi. Lekin
ishtirok etuvchilar tikkan pulni evaziga qaysidir bir jamoa yutqizib shuni evaziga kimdir yutadigan bo'lsa, buni oti qimor, shar'an harom hisoblanadi. AKM 0202 degan profil. Assalomu alaykum bobo. Alaykum assalom rahmatulloh. Cho'chqa pishiradigan joyda ishlash va o'sha yerda ovqat yeyish mumkinmi? Javob: Yo'q, musulmon uchun joiz emas. Endi bir savol bor edim. Mana hammada hozir ijtimoiy tarmoqlar bor, Facebook, Instagram. Mana shu Instagram, Facebooklarga har xil niklar bilan profil ochib yoki rasmini qo'yish, shu haqida nima deysiz? Kimdir AK yoki qandaydir Max 7744. Bu haqida masalan shar'iy nuqtai nazardan buni taqiq joyi yo'q. Xohlagan ismini qo'yishi, xohlagan profil qilib ochishlikka taqiq yo'q. Faqat bu joyda yolg'on ishlatmaslik kerak. Masalan deylik, boshqa odamning nomi bilan boshqa odamning rasmini qo'yib olib, o'zi boshqa odam bo'lib fitna uyg'otadiganlar bor, ig'vo tarqatadiganlar bor. U odamni o'ziga chiqib boraman desangiz, yo'q odam. Ba'zi da'volarni, ba'zi provokatsiyalarni qilishadi. Ko'chaga chiqish kerak, undoq qilib yuborish kerak, urib yuborish kerak, surib yuborish kerak deydi. Unga aldanib 3-4 ta odam shunga ergassa, uni boshiga balo, musibat keladi. Mana buqana bunga o'xshagan, ya'ni provokatsiyalar, odamlarni noto'g'ri tomonga g'alayon qildiradigan narsalar joiz emas. Lekin kimnidir kuzatish, ya'ni bloklarda ketayotgan ilmiy suhbat deysizmi? Yoki shunga o'xshagan narsalarni kuzatib borish, ularni like bosish, bunga o'xshagan narsalarni muammosi yo'q. Biz ko'proq Facebookda trolling masalasini ko'p ko'targanmiz. Trolling masalasi, ya'ni o'zini kimligi noma'lum bo'lgan profil ochib olib, sizga yuzma-yuz kelganda ayta olmaydigan gapini bu joyda o'tirib haqorat qilib o'tiradi. Mana bular bir ma'noda rujulat, ya'ni erkaklikka to'g'ri kelmaydigan pastkash ishlar, ikkinchi ma'noda nifoq amallariga o'xshaydi. Chunki Alloh taolo ko'rib turibdi u. Troll profil ochib olsa ham. Va undan tashqari ijtimoiy tarmoqlarni eng aktiv kompaniyalar trolling fabrikalari orqali odamlarning ongini boshqarishga urinishligi inkor qilib bo'lmaydigan haqiqatlardan. Bugun bunga pul ham tikishyapti. Yaqinda 6 oy 1 yil bo'lmasdan oldin Turkiya 150 ming dollar pul tikilgan troll fabrikalarini fosh qildi. Agar adashmayotgan bo'lsam 150 ming bo'lmasa 1.5 million dollarlik juda katta miqdorda troll profillarini aktivlashtirishgan va ommaning fikrini chalg'itishlik uchun doim aktiv turgan. Bu dushmanlar tomonidan, ya'ni musulmonlarning ichida g'alayon ko'tarishlik uchun qasddan qilingan hodisa. Bu isbot topganligi uchun biz, shaxsan men o'zim, o'zimga yaqin bo'lgan tanishlarim gapimni eshitadigan, meni xulosalarimni har doim orqasida hadis va Qur'onga suyantirib berganligimni isbotini ko'rgan birodarlarim e'tirof qilib aytayaptiki, bular dushmanlarning ishlari. Mana bu e'tirofdan keyin biz shunaqa xulosa qilamizki, troll profillari ochib, musulmonlar ichida ig'vo gaplarni tarqatib yurganlar musulmonlar emas. Odatda shu asl, chunki ular qo'lga tushgan. Masalan, o'sha at-taqvo degan profil orqasida musulmon o'tirmagan bo'lishi mumkin. Har xil ig'volarni, montajlarni hadis aytib sahih rivoyatga ko'ra bu gunoh. Mana bu shariatning matniga ko'ra bu tuhmat desak ham to'xtamasdan harakat qilyaptimi? Demak, bularda shar'iy nuqtai nazardan iymon tushunchasi yo'q. Shundan bilingki, ular taqvo nomini qo'yib olgan, orqasida fosiqlar o'tiribdi. Yaqinda Abu Solih birodarimizni Telegram nomidan Telegram kanal ochib olib, Abu Solih deb o'ylab unga yozayotgan odamlarga biz haqimizda tuhmat gaplarni tarqatishyapti. Ularga bu qilayotgan ishing shar'iy nuqtai nazardan mutlaqo harom. Boshqa odamning nomidan faoliyat yurityapsan, boshqa odam haqida so'ralgan savolga mutlaqo tuhmat gapni tarqatyapsan. Bu gunoh desa, irshayapti, tirjayapti. Buni gunoh ekanligini his qilmayapti. Demak, bularni islomiy aqidasi, e'tiqodi yo'q deb e'tibor qilinsa, musulmonlar ularning zararidan saqlanadi. Shu narsaga e'tibor qaratish kerak. Lekin oddiy bir odam profillarini ochib, aktiv odamlar ichida, ya'ni ijtimoiylashmasdan turib,
boshqalarning postlarini o'qib, ilm o'rganib turaman deb profil ochib qo'ysa, unga xohlagan nomini qo'ysa, buni hech kim ta'qiq qilmaydi, man qilmaydi. Asosiy farq shu. U trollarning basharasini ochib qo'yganimiz uchun mana bu biz aytayotgan joiz bo'lgan profillarni ham ig'voga fitnaga tushirish uchun bizni gapimizni umumiylashtirib Abror Muxtor Ali trollarni hammasini kofir dedi, nomini qo'ymasa, rasmini qo'ymasa hammasi kofir ekan degan yolg'on informatsiya tarqatishdi. Unaqa gap emas. Rasmini qo'yish qo'ymaslik o'zining ishi. Lekin dindan gapiradigan odam, shariat deb gapirayotgan odam kimligi ma'lum bo'lish kerak. Kimligini ma'lum qila olmayaptimi? Unda bir shubha bor, ya'ni kimligi noma'lummi? U gapa olinadigan odam emas. Kamol Abdukarim. Shariat va tariqat farqi nimada? Qaysi biri to'g'riroq? Bular o'rtasida farq yo'q. Shariatsiz tariqat, tariqatsiz shariat bo'lmaydi. Shariat zohirni aytiladi. Ya'ni la ilaha illalloh desangiz shariat bo'ladi. O'sha la ilaha illalloh taqozo qilgan amalga amal qilishingiz tariqat bo'ladi. Allohdan o'zga iloh yo'q deb iymon keltirish, til bilan aytish shariat. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga iymon keltirib shu asosda yashash tariqat. Tariqat degani yo'l degani. Shariat degani qonun, qoidalar degani. Unisi bunisiz, bunisi unisisiz bo'lmaydi. Tariqat har doim shariat bilan yonma-yon yuradi. Xo'p. Hadis 77. Ustoz, kolich halolmi? Kalbasani ham yemaydi deyshadi. Telegram kanalida kola, kalbasa haqida ko'p keladi. Ichmaydi, yemaydi deb. Keyin kola Amerikadan keladi. Shuni ichsa Amerikaga xizmat qilmasdi, ichmaydi deyishadi. Bu joyda bir necha xil savolni kategoriyasi bor. Kolaning tarkibi haqida hech kim bilmaydi. Lekin kola ichib, misol uchun, kolaning zararlari to'g'risidagi gap asosan iqtisodiy konkurentsiya oqibatida kelib chiqqan. Kolani ichirmaslik uchun bunaqa gaplar qilinadi, ya'ni boshqa kompaniyalar orqali. Endi musulmonlar ichida ham ko'pchilik ichadi. Masalan, hamma uni ichishlikka targ'ib qilmayman men ham. Bu ma'noda al-aslu fil ashyai al-ibahatu degan qoida bor. Bir narsaning harom ekanligi to'g'risida aniq dalil kelmasa, uni harom deb bo'lmaydi. Harom ekanligi haqida aniq dalil kelgandagina uni harom deyiladi. Kolaning harom ekanligi to'g'risida aniq dalil yo'q. Kalbasa haqida ham shu. Kalbasaning moddasini o'rganish kerak. Nimadan tayyorlangan? Uni imkoni bor. Kalbasa ishlab chiqaradigan firmalar, kompaniyalar, so'yilayotgan go'sht, unga qo'shilayotgan farsh, ingredientlar nimadan tashkil topgan? Buni ko'rish kerak. Cho'chqa yoki harom moddalar bo'lsa, mutlaq harom yeb bo'lmaydi. Harom moddalar bo'lmasdan halol ingredientlar qo'shilsa, halol go'sht, halol farshlar qo'shilsa, u halol bo'ladi. Ya'ni har bitta kalbasaga javob berish imkoniyati yo'q. Halol yo'l bilan so'yilgan go'sht va halol moddalar qo'shilgan bo'lsa, unda halol bo'ladi. Endi ikkinchi bosqichi bor, buni embargo deyiladi. Ya'ni embargo siyosiy fatvolar bor. Siyosiy fatvo deyapman, siyosiy tashviqotlar bor. U nima? Amerikaning iqtisodiyotiga tegishli bo'lgan narsalar yoki Xitoyning iqtisodiyotiga tegishli bo'lgan narsalar. Bunga o'xshagan narsalarda Xitoyga muxolif bo'lgan taraf Xitoyning molini olmaslik kerak, embargo e'lon qilish kerak, boykot berish kerak deydi. Bular siyosiy fatvolar. Bunga amal qilishlik ixtiyoriy bo'ladi. Ichmasangiz taqvo qilaman desangiz o'zingiz bilasiz. Lekin boshqa odamga uni moddasini harom deyishga dalil kerak. Xuda behudaga xohlagan joyda aytib yorish joiz emas. Said Usmon eslagan profiga o'tganlarning nomiga salovat va istig'for qanday aytiladi? O'tganlarning nomiga salovat aytish, salovat asosan payg'ambar alayhi salatu vasallamga aytiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ismlari zikr qilingan joyda sallallohu alayhi vasallam deb qo'yish. Allohumma solli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sollaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Namozda o'qiladigan salovat. Shularni aytish salovat ma'nosida joiz. Shu tariqada qilinadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, kim menga bitta salovat aytsa, Alloh taolo unga 10 ta salovat qaytaradi deganlar. Endi o'tganlar haqqiga istig'for aytish
Masalan nomini aytib aytsa ham bo'ladi. Allohumma g'fir lahu. Parvardigoro uni o'zing mag'firat qilgin. Yoki Allohumma g'fir li ummi. Ey parvardigoro o'tgan onamni o'zing mag'firat qilgin. Yoki otamni mag'firat qilgin deb Allohdan duo qilib so'rashdik tariqasida bo'ladi. Buni bir qancha sig'alari bor. Umumiy ma'nosi shundan iborat. Ibrohim Ahmedov. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Asr namozidan keyin qazo namozi o'qisa bo'ladimi? Qazo namozlari joiz, chunki qazo namozlari vojib o'qilishi. Lekin asr namozidan toshxomga qadar nafil namozlar o'qish makruh. Qazo namozlarini ham shomga taqab borguncha emas, quyosh botishiga shu yarim soat, 1 soat qolguncha o'qisa afzal bo'laveradi. Zafar 9305 degan profilda. Domla, sizning ustozingiz kim? Menik bir qancha ko'p ustozlarim bor. Sanoqlari taxminan 100 ga yaqin ustozlarim bor. Asosan Andijonda, Namanganda o'qiganman. Farg'onada ham bir necha muddat ta'lim olganman. Ustozlarim ichida juda ko'p mashhurlari, mana Namanganda Olimxon domla bor, Davudxon to'ra bor. Bu madrasada mana Jobirxon domlamiz bor, Kamoliddin domla borlar. Solihxon domla borlar. Solihxon domla desak, Toshkentda bir da'vat qilib yuradigan domlamiz imom haqlarida tushunibdi ko'pchilik. Yo, u kishi meni ustozim emas. Mening ustozim Namanganda Solihxon domla degan kishi, juda ajoyib insonlar. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Ma'naviy ma'noda, ya'ni Umarxon domla ustozlarimiz, Ubaydullohxon Maxsum podsho bo'lganlar Namanganda, Alloh rahmat qilsin. Ular ham bizning domlalarimiz. Keyin Umarxon dom Ubaydullohxon domlaning o'g'illari Abdullohxon domla bo'lganlar. Xullas, bu Mulla Qirg'iz madrasasi, Hodir Hidoya madrasasida juda ko'p ustozlar bizga ustozlik qilgan. Andijonda Odilxon Eshon bo'lganlar, ilk meni tarbiya qilgan kishi bu kishi. Odilxon Eshon meni uyimizdan, ya'ni olib ketib, yoshligimda tarbiya qilib, dastlabki tarbiyani berganlar. Odilxon Eshon Alloh rahmat qilsin. U kishini madrasalari Abdusalom madrasasi. U joyni ham bitirganman. Shu joyda Shahobiddin domla degan ustoz, u kishi ham menga ustoz bo'ladilar. Qur'ondan Sirojiddin Qoraka dars berardilar. U kishi ham bizga ustoz bo'ladilar. Andijonda keyin Jalabeyda o'qiganman. Jalabeyda Nusratulloh degan domlamiz bor edilar. Alloh umrlarini uzoq qilsin, hozir ham borlar. Bular ham bizga ustozlardan hisoblanadi. Undan keyin Toshkentga keldik. Toshkentda juda ko'p ustozlarning qo'lida ta'lim oldik. Mubashshir domla ham ustozlarimizdan, Ayibxon domla, Muhammad Ayibxon ustozlarimizdan, Salohiddin domla vafot etib ketganlari, hozirgi tiriklari ham ustozlarimizdan. Eng mashhur ustozlarimizdan birlari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hisoblanadilar. U kishining qo'llarida, ya'ni sabot bilan 16 yil uylarida ta'lim olganman. Haftasiga 4 marta dars bo'lardi. O'sha 4 ta darsning hammasiga ishtirok etardim. Bitta menga imtiyoz berilgandi. Ya'ni men ko'proq kotiblik qilardim, o'tilgan darslarni yozardim. Dushanba fiqhdan, seshanba tasavvufdan, chorshanba hadisdan, payshanba ham shu fiqh ham tafsir shunga o'xshagan darslar bo'lardi. O'sha darslarda qatnashardik. Keyin Said Jamol domla ustozlarimizdan, Fayzullohxon domla borlar, ustozlarimizdan. Bular Madinai Munavvarining talabalari, o'sha joyni bitiruvchilari, juda yaxshi insonlar. Xullas, sanoqlarni hozir sanasak juda ko'p sanoqlar, lekin hali ham talabamiz, hozir ham ustozlarimiz bor, hozir ham talabalik maqomimiz bilan ya'ni davom etyapmiz. Alloh taolo foydali ilmlar bersin hammamizga. Daholi ham profili. Assalomu alaykum domla. Har safar namoz o'qiganimda bema'ni yomon narsalar miyamga keladi. Shundan qanday qilib qutulishim mumkin? Avvalo, insonning insoniy tabiatiga ko'ra insonning xayollariga bema'ni narsa kelishligi mumkin. Imom Muslim rahimahullohning sahih to'plamlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Bir odam kelib xuddi shunga o'xshagan sal boshqacharoq narsani so'raydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan. Aytadiki, ya Allohning rasuli, mening xayolimga shunday narsalar kelyaptiki, agar ularni oshkor qilsam, iymonim kuyib ketadi, oxiratim vayron bo'ladi. Shunaqa yomon narsalar xayolimga keladi. Bundan ham so'ralamanmi deganda payg'ambar alayhissalom aytadilarki,
Alhamdulillah ki mening ummatimning qalbidan o'tgan gaplari so'roqqa tutilmaydi dedilar. Bu hadis bu. Lekin o'sha gapga amal qilmasligi kerak va uni oshkor qilib boshqalarga aytmaslik kerak. Falon narsa, fiston narsa deb o'sha yomon xayollarni. Endi namozda ham unday fikrlar kelishligi hadisning boshqa turuqlarida payg'ambar alayhissalom aytadilarki, "Va zalika mahdul iymon" deganlar. Mana shu iymonning asli shu. Iymon shunaqa bo'ladi deganlar. Ya'ni bu nima degani? Iymoni bor odam vasvas qilinadi. Iymonsiz odam vasvas bo'lmaydi. Buni misolini aytadi ulamolar. Hovlisida yoki uyida mablag'i bor odamning uyiga o'g'ri tushadi. O'g'ri o'sha mablag'ni olgani kiradi. Kambag'al, darvozalari pachaq bo'lib yotgan, derazalari sinib yotgan uyda hech narsasi yo'q joyga o'g'ri kirsa nima qiladi o'tda? Hech narsa qila olmaydi. Shayton ham shu, iymon bor xonadonga, iymon bor qalbga vasvas soladi. Mana shu iymonning asli deganlar. Faqat o'sha vasvasga ergashib ketmaslik kerak. Vasvas bo'ldimi, darrov Allohga qaytish kerak. Zikrni davom ettirish kerak, mushohada qilish kerak, namozda turganligini esdan chiqarmaslik kerak. Undan tashqari, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo namozdagi vasvaslardan xoli xushu bilan Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishning sifatlaridan biri vallazina hum anil lagvi mu'ridun degan. Ya'ni dunyoga ham oxiratiga ham foydasiz bo'lgan narsalardan yuz o'girgan odam vasvaslardan qutulishi oson bo'ladi. Eng ko'p vasvas inson na dunyo na oxiratiga foydasiz bo'lgan narsalar bilan shug'ullanishdan kelib chiqadi. Seriallar, behuda bema'ni tortishuvlar, na diniga na oxiratiga foydasi bo'lmagan masalalarga o'ralashib qolishlar insonni vasvasli bo'lishligiga sabablardan. Mana shu narsalardan yuz o'girsa, u ya'ni namozlarini xushu bilan vasvaslarga mag'lub bo'lmagan holda o'qiy olishligiga sabab bo'ladi. Deganlar, oxirgi savolni o'qiymiz. Sardorbek Rahmetov, assalomu alaykum. Dam solish masalasi qanaqa deb? Dam solish masalasi mavjud. Bor, Imom Buxoriyda rivoyat bor. Sahobai ikromlar bir qishloqqa borishganlarida qishloq aholisi o'sha sahobalarga yaxshi muomala qilishmaydi. Ovqat so'rashda berishmaydi, hech narsa ularga mehmondorchilik qilishmaydi. Shunda qishloqni chekkasida o'tirishganlarida u qishloqning raisini chayon chaqib oladi va ular muolaja qilib tuzatisha olmaydi. U sahobalarni oldiga odam jo'natishadi. Sizlarda shu muolaja qiladigan, tuzatadigan kimdir bormi deganda bir sahoba bor deydi. Borib Fotiha surasini o'qib dam soladilar mushrik boshqa din vakiliga. Dam solganlarida tuzalib qoladi haligi odam. Keyin nima beraylik deganda qo'y, 10 tacha qo'y oladilar. Keyin sahobalar o ta'na qilishadi boshqalari. Nimaga Qur'on o'qib pul olding? Deganda borib payg'ambar alayhisolatu vasallamdan so'rashadi. Shunda Nabi sallallohu alayhi vasallam o'sha qo'ydan menga ham yo'qmi deydilar. Bu bir rivoyat, ya'ni rivoyatki, bu bizni eshitib turgan odamlar, birodarlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz rivoyat deganda to'qimi narsani tushunmaylar. Men agar bir narsani rivoyat deb aytayotgan bo'lsam, bu ishonchli sanad bilan Rasulullohdan bizgacha yetib kelgan as-sahih to'g'ri xabarga nisbatan aytayotgan bo'laman. Chunki rivoya arab tilida qondirish degani, to'ydirish, chanqog'ini to'ldirish degani. Arablarda rova, yarvi degani o'zidan oldingi odamning gapini o'zgartirmasdan keyingi odamga aytib bersa rivoyat bo'ladi. Ya'ni bu rivoyat sahih Imom Buxoriyda kelgan Rasulullohning davrlarida aniq bo'lgan hodisa. Bu hodisadan dam solish joizligi kelib chiqadi. Dam solsa bo'ladi. Ayniqsa issig'i bor odamga muolajalar ham qilinadi, dam solish ham shu muolajalarning biri sifatida ko'makchi bo'lsa ma'qul hisoblanadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam har kuni yotishlarida kaftlariga Qur'oni Karimning oxirida kelgan 3 ta surani Qul huvallohu ahad bilan boshlanadigan, Qul a'udhu bi robbil falaq bilan boshlanadigan, Qul a'udhu bi robbin nas bilan boshlanadigan surani o'qib dam solardilar va qo'llari yetgan har badallariga qo'llarini surtardilar. Mana bu rivoyatlar ham sahih rivoyatlar, bularga amal qilish joiz. Endi pul olish masalasi
u rivoyatni pul olib jinkashlik qilib yurganlar o'zlariga dalil qilishadi. Bu dalil bo'lmaydi ularga. Kuchli dalil emas. Pul olsa joiz. Lekin buni kasb qilib olish joiz emas. Dam soldirgingiz kelsa, avvalo o'zingizga o'zingiz dam solganingiz eng afzali. Boshqa odamga ehtiyoj yo'q. O'zingizga dam solsangiz eng ma'quli shu. Yo, boshqa odamga dam soldirmoqchiman desangiz, pul olmaydigan odamlarga dam soldirganingiz yaxshi. Dam soldirib qo'ying, dam solib qo'ying desangiz, faloncha turadi degan odamga dam soldirmang. Dam soldirishlikni avvaldan pul tayin qilib olgan odamlarning dami o'tkir bo'lmaydi. Endi dam soldirganingizdan keyin o'zingiz ko'ngildan chiqarib bir narsa berib ketsangiz, uni olsa zarari yo'q, bo'laveradi. Mana shu narsaga e'tibor qaratish kerak. U hadisda kelgan-ku, bir jinkashlar men bilan shu bahs masalada bahs qildi. Buxoriyda kelgan-ku, 10 ta qo'y olganlar. Ha, 10 ta qo'yni ular qishloq ahllariga jazo sifatida olishgan. Chunki mehmondorchilik qilmadi ular. Mehmonga yaxshi e'tibor qilmadi. Keyin boshlariga ish tushgandan keyin borib mehmonga yalinishdi. Bir saldayi ko'rsatib qo'yay deb u kishi pulni oldilar. Joiz albatta, lekin kasb qilib olishlik to'g'ri emas. Bugungi suhbatimizni Alloh subhanahu va taolo manfaatli qilgan bo'lsin. İlk Instagramda jonli muloqotimiz. Texnik taraflarimiz endi ishlab chiqyapmiz. Alloh nasib qilsa, bunga ham vaqt ajratamiz degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni manfaatli qilsin. To'g'ri, haq aytilgan gaplar Allohning tavfiqi bilan bo'ldi. Xato, nuqson, kamchiliklarimiz bizni o'zimizdan Alloh taolo bizlarni to'g'ri yo'lida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.